Mana shu 4 oylik qizchamiz 19-da kelishgan edi. Bularda bo'layotgan muammo ham yo'talyotdi, shamollashlar bor edi. Laktozniy недостаточностьga подозрение qildim, chunki ichi ozgina ketyotdi. Bitta nito narsa, misol uchun mana menda o'ylantiradigan narsa, bolada ham laktozniy недостаточность bo'lsa, undan tashqari qanaqadir shamollashlar bo'lsa, lecheniya qilish sal muammo bo'ladi, chunki biz beradigan narsa ichakda so'rilishi qiyinlashadi. Tekshirganda laktozniy недостаточность, izikol berayotganimda deyaptilar oylar 15% ga yaqin chiqdi. Undan tashqari nimasi ham skritikrofi ham положительный chiqdi. Назначение boshladik, necha kunda yaxshi bo'lish boshladi? 5 kunda o'sha rezultat berib, yo'tallari hozir bitta-ikkita bor deyaptilar. O'pka bronxlari top-toza, tomonlari qizargan edi, tomonlari qizarishlar ketibdi. Xullas, rekord desam bo'ladi. Ham shamollashib ketgan, ham laktozniy